Assalomu alaykum aziz Facebook do'stlar, aziz do'stlar. Mana va'daga muvofiq, demak Facebook stream yana davom etadi. Demak va'da berganimizdek, bugungi suhbatdoshimiz 50 dan ortiq turli kliplarda suratga tushgan, 10 dan ortiq demak filmlarda bosh rollarni talqin etib, demak el olqishiga sazovor bo'lgan, elimiz qalbidan joy olgan aktrisalarimizdan biri. Demak, Sa'dullayevlar avlodining davomchisi, munosib davomchisi desam bo'ladi. Güzel ve maftunkor Muqaddas Sa'dullayeva. Şunday qilib suhbatga kirishamiz. Assalomu alaykum Muqaddas xonim. Assalomu alaykum. Siz bilan ko'rishib turganimdan bag'oyatda xursandman. Shunaqa taklif bilan menga chiqqan ekansiz, bunda juda ham xursand bo'ldim, bajonidir rozi bo'lib, mana hozir tashrif berib o'tiribman. Yana bir marta yangi yillaringiz qutlu bo'lsin deyman. Rahmat sizga. Mana shunday go'zallik sizni tark etmasin. Oilangiz baxtli deyman. Hamma yaxshi tilaklarni bildiraman barcha muxlislaringiz nomidan. Mana bular ham allaqachon demak, onlayn suhbatimizga bog'lanishni boshlashdim. Qani, planlarga kirishib oldingizmi yangi yildan? Rahmat, sekin-sekin uni kirishni boshladik. Hozirdan uni serialimni davom ettiraman. Avgust oyidan Yoshlar kanalini Samir taklifiga binoan Do'konajonlar serialida suratga tushayotgan edim. Fevral oyigacha davom etadi u serial syomkada jarayonimiz. Mana hozir ham o'sha syomka jarayonida kelyapman. Sir bo'lmasa yangi yil qanaqa kutib oldingiz? Yangi yil har doimgidek oilamiz davrasida oilamiz bilan birgalikda kutib oldik. Kicham ismingiz ma'nosi bilan qiziqqanmisiz? Muqaddas. Bu ismi menga buvijonim, rahmatli buvijonim qo'ygan ekanlar. Bitta qo'shnimiz bo'lgan ekan, Muqaddas Sapa deb va Aziz Sapa degan. Ular o'sim bo'lgan ekan, juda ham yaxshi insonlar bo'lgani uchun ularga havas qilib, rahmatli buvijonim, mana ismim Muqaddas deb qo'ygan ekanlar va xolam ham mendan keyin qiz tug'ganlar, u qizlariga Aziz deb keyingi o'sim ismini qo'yganlar. Ma'nosi menimcha bu shu Aziz, Muqaddas kelovi manimcha nima bo'lsa kerak, aziz nima degan ma'noda ulug' degan ma'noda shunaqa bo'lsa kerak. Tushunarli. Man hozir demak onlayn streamimizga o'sha Facebook streamimizga bog'langanlar salomlar, mulohazalarni yetkazmasam bo'lmaydi, chunki ular xafa bo'lib qolishi mumkin. Shundan keyin yana savollaringizga qo'shilamiz. Birinchi chatga Qatsanov salomlar dedi, Viyosayd Muradov. Salom, salom, Ozoda Muradov, assalomu alaykum, Jasurga xayrli kech. Agent Akbar Moskvadan bog'landi. Malik Abduvaliyev, assalomu alaykum sizlarga. Agent Akbar va salom janob, va alaykum assalom. Asif Saodat salom. Muqaddasxon Sa'dullayevaga omad deyapti. Birinchi o'tib Qatsanov, Ibrohim Mamadiyev salom Muqaddasxon. Nik Muhammad Kanogla, Kanogla adashmasam, sog' aman, yaxshi. Buncha bilan boshqa millatdan Oybek Nizamov Janubiy Koreyadan ulkan salomlar. Rahmat. O'tkir Mahkambayev, assalomu alaykum, xayrli kech, yaxshilar, va alaykum assalom. Bahodir Abdullayev, Muqaddas Sa'dullayeva, sizga va Jasur aka, sizga ham AQShdan salom, omadingizni bersin dedi. Agent Akbar va samimiy san'atkor deyapti sizga. Demak, aktrisa desa to'g'ri bo'ladi. Umid Akbarov, Muqaddas ijodingizga omad, hech qachon sizga ko'z tegmasin. Rahmat. Dilnoza Jo'rayeva, assalomu alaykum Muqaddas, dadangizning ahvollari yaxshimi? Rahmat, xudoga shukr. Demak, shu savolga oydinlik kiritib o'tsangiz yaxshi bo'lardi. Mana biz nima desam bo'ladi, oilaviy, oilaviy holatda qanaqasiga ota-onam o'zimni ota-onam rolida, men esa ularni qizlari rolida bitta filmda suratga tushdik. Bebahoginam nomli film rejissori Ozod Shams. Shu filmda shunaqa jonimizni berib ijod qildik. Oqibatida dadam mazari qochib qoldi ozgina. Nima desam bo'ladi, u film oxiri ayanchli yakun topadi. Ya'ni qizlarini, meni qismatim juda ham og'ir, u filmdagi qismat juda ham og'ir. Hech kim boshiga solmasin. Ota-onam haqiqatan filmlarda rol ichlaridan ijro etganliklari uchun, ayniqsa men o'zlarini qizlari bo'lganim uchun juda ham qattiq o'zlariga obordilar va film syomkasidan so'ng, bir haftadan so'ng adam mamazlari qochib shifoxonaga tushib qoldilar, reanimatsiya bo'limiga. Va infarkt bo'lib qoptilar, shuni bildik. Bir oycha yotib, yuraklarga stent qo'ydirib. Va hozirda, xudoga shukur, hammasi yaxshi. Xudoga shukur. Lekin ba'zi birlar, shu narsalar internetga chiqib ketibdi, shunga oydinlik kiritmoqchiman. Ba'zi birlar, odamlar, nima desa bo'ladi, to'g'ri ma'noda tushunadigan odamlar bor, noto'g'ri ma'noda tushunadiganlar bor.
qizini hayotidan bu o'zini qizini hayotidan haqiqiy hayotidan nima bo'lib ota-onasi shunaqa bo'lib qopti. Bu bo'lmagan gap. Hayotim hammasi yaxshi, xudoga shukr. Shu filmdagi achiq qismatim sababli shunaqa bo'ldi. Lekin xudoga shukr hozir hammasi yaxshi. Agar lekin shunaqa bo'lishini bilganimda adajonimni o'zimni otam roliga o'ynatmagan bo'lardim. Boshqa bironta aktyor o'ynatgan bo'lardim. Qaysi aktyor mos tushadi bo'lishsiz otangiz roliga? Ubaydulla man. Juda ham hurmat qilaman. Ular bilan. Kim tushmagansan ular bilan? Yo'q, hali. Bitta filmda suratga. Yo'q, orzu qilaman, xudo xolisi kelajakda. Tushunarli. Aziz Begirmat, salomlar, xayrli kech janob Hamray va Muqaddasxon, Yildiz Babajon qizi Turkiyadan bog'landi. Dilraba Bahriddinovna. Salom Nyu-Yorkdan. Yangi 2024-yilingiz muborak bo'lsin. Muqaddas adolat ishlaringizga omad. Rahmat kattakon sizga ham. Yildiz Babajon qizi, assalomu alaykum, va alaykum assalom. Muhammad Ali salom deyatlar, alaykum assalom deymiz. Salom Afg'onistondan, Asif Saadat. Mana Afg'onistonda ham bizdan tomosha qilishyapti. Gohida biz mana shu ma'lumot vositalari orqali Afg'onistonda masalan turli qaltis vaziyatlar haqida ko'p eshitamiz, lekin internet ishlab odamlar hatto o'sha tip zanin terimiz tomosha qilishayotgani bu ham bir yaxshilikdan dalolat deb o'ylayman. Tolibjon Isroilov bog'landi, mana mashhur san'atkor Azamir Jasur Usmonov. Assalomu alaykum, ikkalangizga ham omad va baxt uzoq doimo panoh qilsin dedilar. Rahmat, Oybek Nizomov meni salomga alik oldilar, katta rahmat. Bahodir Abdullayev efirdan nominish ajoyib, katta rahmat deyaptilar. Muhammad Ali barchaga salomlar Dohadan. Qarang, yetta mana demak arab davlatlaridan bizni tomosha qilishyapti. Agentlik bari va Moskvadan Muqaddas opa, qizingizning ismini kim qo'ygan? Juda chiroyli ism, Shodiya. Qizimning ismi Sadiya. Ah, Sadiya, bu nima Sadiya? Lekin Sadiya. Sadiya qizimning ismi. Dadasi qo'yganlar, dadajonisi. Sadiyaning ma'nosi shunaqa ekanki, Arabiston cho'llarida shunaqa Sadiya degan juda ham chiroyli gul o'sar ekan va buni ma'nosi baxtli, saodatli, Allohni suygan bandasi degan ma'noda kelar ekan. Shuning uchun dedi canım kızımga bahtli kız bo'lsin, to'lay balan kız bo'lsin deb Sadiya deb qo'ydilar. Sadiya. Juda chiroyli. Hozir yoshlari nechidan Sadiya qildi? 1 yoshu, xudo xolis 4 oylik bo'ladi. Ha, 4 oylik bo'ladi. Avval farzandingizga necha soat vaqtingiz ajratasiz? Farzandimga bo'sh bo'ldim deguncha farzandim bilan birgaman. Hozir endi syomka jarayonlari farzandim uchun ishlayapman, farzandim uchun pul topishim kerak. Oila mas'uliyati. Shuning uchun lekin bo'sh bo'ldim degunimcha bolam bilan birga doim birga bo'lishga harakat qilaman, bo'laman. Juda ham qattiq yaxshi ko'radi. Ba'zida oyim qizg'anib qoladi. Toba, shuncha man qarasam ham baribir seni de yaxshi ko'radi ya qizing deb qo'yadilar. Yaxshi, Roziya Roziya. Assalomu alaykum Jasur aka, yangi yillar bilan, yangi yil faqat sizga omad baxt olib kelsin. Nima niyat qilsangiz, niyatingizga yetib yuring. Jon Roziyev Koreyadan sog'inchli salomlar Muqaddasxon. Rahmat. Abdulloh Rahimov labizi nechi bo'lgan? Shuntirgansa garsir bo'lmasa, haqiqatan juda shunday ko'p savollar tug'ildi. Shunga ham agar malol kelmasa izoh bersangiz, bo'lmasa mayli. Mayli, izoh beraman. Nima desam bo'ladi, o'zi bir qiziqish bo'ldi, qiziqish bo'ldi. Mana ham shu 2 yarim yil oldin shu bilmasdan shu ishni qilib qo'ydim. Bir marta. Men o'zi to'g'risini. Labim katta edi. Chiroyli turibdi-ku. Labim o'zi katta edi, qiziqish bilan bir marta shu narsani qilib qo'ydim. Endi afslanmayman. Chunki nimaga afslanyapsiz? Ko'p savollar bo'lganmi yoki? Ko'p savollar birinchidanki, hayotda bundoq qarasangiz yaxshi ko'rinishim mumkin, lekin kadrda kinoda o'ynaganimda o'zim ko'rib qo'rqib ketaman, juda ham katta, juda ham buni ko'rinadi. Tezroq ketsin deyman. Mana buni srokini menga 9 oygacha endi chiqaman. Nima desa bo'ladi, tugash jarayonimni. 9 oyda so'rilib ketadi, yopib ketadi deyishgan. Lekin mana 2,5 yil bo'lmadi. Labim o'zi kattaligiga ham bilmayman, hech ham so'rilmayapti. Odatda shu savollar g'ashingizga tegmaydi. G'ashimga tegadi. Nima qilay endi? Masalan, ba'zida nima desa bo'ladi, bu ayollarga xos nima-ku, endi mayli sizga ham gapirib o'taman. Labi sal boshqacharoq bo'yab qo'ysam, yana kattaroq ko'rinib ketadi. Masalan, lab bo'yamasa umuman bilinmaydi ham. Masalan, qizilroq rangi bo'yasiz, boshqacha ko'rinib ketadi. Voy, yana qildirdingizmi? Yana qildirdingizmi? Tovba deb yozishadi. Bu meni xafa qilib tashlaydi. Muqaddasxon, masalan, bugungi kun talabimi bu? Nimaga masalan, sun'iy go'zallashishga qiziqish ortib boryapti? Ko'p san'atkorlarda, ko'p aktrisalarimizda. Bundan dunyo foydalanyapti, lekin dunyo ayollari nima deb o'ylaysiz? Bu zamon bilan hamnafaslikmikan? Bilmayman, ayol zoti shu-ku o'zi. Qancha chiroyli bo'lsa, chiroyiga to'ymaydi. Yana bo'lsam deb turadi, oxirida o'zini xunuq qilib qo'yadi, xuddi menga o'xshab. Shuning uchun
ayollarga lav shirmaslikni tavsiya qilaman. Tushunarli. Rahmat ochiq oydin suhbat uchun. Yildiz Babajon qizi soatga qarab kutib o'tirdim. Yaxshimisiz? Go'zallar go'zali Muqaddas Abdullayeva. Sizni ko'rib juda ham xursand bo'ldim. Katta rahmat. Sizga ham jasur aka, rahmat. O'tkir Mahkamboyev Qozog'istondan ham sovuq kunda alangali salom. Oybek Nizamov, Alloh shifosini bersin, aday zo'r aktyor. Abdurahmon Fazilov, ming bor uzr, siz juda ham chiroyli ayolsiz va tabiiy go'zallik sohibasisiz. Lekin lablaringizni burttirib bo'yash sizni husningizni buzadi. Yana shunaqa savollar. Mana Qutfiddin Nabiyev, salom Yekaterinburg. Javlon Hasanov, san'atga kirishingizdan maqsadingiz nima? Yetuk aktrisa bo'la olaman deb o'ylaysizmi? Yaxshi savol. Men bu uchun qo'limdan kelgancha harakat qilaman. Yoshligimdan san'atga bo'lgan olov ichimda yonib kelgan. Chunki men shu san'atkorlar oilasida, shu san'at atmosferasida katta bo'lganman. Doim ota-onam bilan birgalikda syomka jarayonlarida, gastrol safarlarida birga bo'lardim. Juda ham qiziqardim, juda ham yoqardi san'atkor bo'lish, lekin yomon tomonlari menga ko'rinmagan. Yosh bo'lganim uchunmi, mana voyaga yetib, maktab bitirganimdan so'ng dadamga aytdim, san'at oliygohiga kiraman mana. Aktrisa bo'laman. Sen dadam tish tirnoqlari bilan kurashib, yo'q qizim, sen san'atkor bo'lmaysan. Ayol kishiga qiyin san'atkor bo'lish. San'atkor bo'lish uchun temirdan tish bo'lish kerak. Aynasa ayol kishiga. Menga o'xshagan, tushunadigan turmush o'rtog'i har doim ham topilavermaydi senga, dedilar deb. Qarshilik qilmadi. Topilmadi. Yo'q, men aytmoqchi bo'lgan mana turmush o'rtog'ingiz, demak, siz san'atingiz qadrlay bildimi? San'atimga nima desam bo'ladi? Qarshilik qilmadilar boshida. Kim qarshilik qildi? Qarshilik qildilar va ular uchun san'atimni tashladim. San'at mahalli dedim, oila birinchi o'rinda deb san'atimni ham mahalli yig'ishtiraman deb tashladim. Lekin endi baribir o'xshamadi. U yo'q endi shaxsiy hayot. Tushunarli. Baribir odam o'ziga bog'liq ekan hamma narsa. YouTube aktrisa bo'laman deb ishonasizmi? Qo'limdan kelsa, harakat qilaman qo'limdan kelishga va bu yil xudo xolasa san'at oliygohiga kirish niyatim bor. O'zi ota-onam xohishlariga binoan psixologiya yo'nalishini tamomladim, Milliy universitetda psixolog bo'lishga xudo xolasa endi keyinchalik harakat qilaman. Harakat qilaman keyinchalik xudo xolasa, lekin hozircha faqat san'at yo'lida non topyapman. Shu yo'l bilan ketib, bu yil shu san'at oliygohiga kiraman. Tushunarli. Qay darajada psixologik bilimlarni egalladim deb o'ylaysiz? Bilmayman. Unaqa oliy darajada deb o'ylamayman. Chunki baribir qiziqishim san'at bo'lgan ku mana. San'atga ketgan xayolim. Endi xudo xolisa vaqt kelsa yana boshqatdan mukammallashtirib, yana boshqatdan darslar olib o'zimga keyin davom ettiraman psixologiyani. Yo, baribir mana psixologiya bo'yicha o'zingizga yarasha bilimlaringiz bor-da, og'ir ruhiy holatlarda o'zingiz chiqara olasizmi? To'g'risini aytsam, o'zimga o'zim yordam bera olmayman. Birovlarga yordam berishim mumkin, dugonalarimga yordam berishim mumkin. Lekin o'zimga kelganda juda yordam bera olmaysiz. Va kimning yordamiga suyanasiz? O'zimga kelgandami? Opachammi? Opacham bilan maslahatlar. O'zimni opam, hatto opacham. Mas yolg'iz qiz deb o'ylar ekanman. Yo'q, bitta opam, bitta akam borlar. Xudoga shukr. Shu opachamni juda ham opacham aqlli ayol. Psixologiya bitirmagan bo'lsa ham juda yaxshi psixolog, hayotdan saboq olgan psixolog. Ulardan ko'p maslahat olaman. Sirlaringiz kimga aytasiz? Faqat shu opachamga. Eng tub-tubi de sirlarim opachamga. Va dugonam Shahzodaga. Va dugonam Shahzoda. Shahzodaga necha foiz ishonasiz? Shahzodaga ham 100% opachamga ishonganimda ishonaman. 100% ishonaman. Barcha sirlari. Barcha sirlarimga ishonaman, hech qachon pand bermagan. Tushunarli. Do'stligingiz abadiy bo'lsin. Inshaalloh. Roza Raziya, Muqaddas, yangi yil bilan umringiz uzoq bo'lsin, farzandlaringiz baxtiga sog' bo'ling. Qozog'istondan Gorod Aktao. Ko'rdim, butun dunyodagi muxlislar, umuman Facebook do'stlarimiz bizni tomosha qilmoqda. Dilnoza Jo'rayeva, javob uchun rahmat dedi. Muhammad Ali, Muqaddas, sizga salom. Shu kunga qadar faqat sevilganmisiz yoki siz ham qattiq sevganmisiz? Sevganman ham, sevilganman ham. Shunaqa sen bo'ladi, lekin bilmayman. Men sen bo'ladi. O'zim chindan sevganmanmi? Lekin unaqa javob unchalik bo'lmagan. Tushunarli. Haligacha sevgisi qolan qabul qilib turasizmi? Yo'q. Yo'q. SMS-larchi? Yo'q. Unaqa sevgi so'raysizmi bo'lsa, darrov blok. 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 Ko'zlaringiz yoshlandi, nimaga? Bilmayman, hayotdan bo'lsa kerak.
Nima sizga tushdi sir bo'lmasa? Sen o zaman kevali? Ha. Otamdagi inson uchrashni orzu qilardi. Orzu qilasanligicha. Shu narsa bo'lmasin dedim yana qarayim bo'ldi. Ota-onamni muhabbatiga orzu qilaman. Ota-onangizdan. Ko'z yoshlaringiz tabiiy. Lekin hozirda ko'p yoshlarni muhabbati soxta bo'lar ekan erkaklar. Unaqa man, nima desam bo'ladi? Ko'p sevgi ko'rib, o'zim ko'p odamni sevganman demayman, chunki men unaqa to'g'ri ma'noda aytadigan bo'lsam, yengil tabiat qizmasman. Sevdim. Lekin javob men kutgandek bo'lmadi. Bo'lmadi. Bu nimadan deb o'ylaysiz? Turmush kecha bilmadim. Mas'uliyatsizlikdan. Oilaga bo'lmagan mas'uliyat. Farzandga bo'lmagan mas'uliyat. Erkaklik haqiqiy mardligi yo'q. Ko'p erkaklar. Oilaga, demak, oila eng asosiysi erkakda oilaga bo'lgan mas'uliyat bo'lishi kerak. Erkakda turmushda mas'uliyat turish kerak. Ayniqsa farzand tug'ilgandan keyin. Hozirgi oilada ayollarda ham balki bordir. Ayollarda ham ko'p. Siz yaxshi ayol bo'ldim deb ayta olasizmi? Yaxshi rafiqa bo'ldim deb ayta olasizmi? Men qo'limdan yancha harakat qildim. Hozirgacha harakat qilaman. Farzandim uchun hamma narsa tayyorman. Farzand tug'ilsa, ayniqsa ayol kishida endi hammadan ham deb bo'lmaydi-yu. Mas'uliyat yanada oshar ekan oilaga bo'lgan mas'uliyat. Faqat farzand. Taqdir chiroyli, baxtli bo'lishini xohlayman. Menga o'xshab baxtli oilada katta bo'lishini xohlayman. Va shunday baxt uchun edi inshaalloh. 2017-yilda shunday go'zal baxt sizga nasib etishini tilab qolamiz. Insof bersin. Insof bersin hammaga. Shorinda savol tug'iladi. Har bitta ayolga suyanadigan tog' kerak muqaddas xon. Bugun o'sha tog' sizda bordir, yo'qdir, menga ma'lum emas, lekin mana shu nima deydi, boshingizni qo'yishga yelka topolmagan paytlaringiz nima qilasiz? Yostiqqa bosh qo'yaman. Yostiqqa bosh qo'yaman. Men tilardimki dunyoda meni adamga o'xshagan, onamga o'xshagan oilalar ko'p bo'lsa, shunaqa ayollar, shunaqa erkaklar oilasiga mas'uliyat bilan qaraydigan, oilasi uchun jonini beradigan, farzandlarini baxtli kechishi uchun hayotni pastbalandlikli bo'ladi. Ayol past kelganda erkak ham basti past tushish kerak. Erkak past kelganda ayol ancha past tushish kerak. Shunaqa oilalar ko'paysin. Nima desam bo'ladi? Farzandlarini baxtli katta qiladigan oilalar ko'paysin deyman. Tushunarli. Muqaddas xon, filmdagi yig'lash jarayonlarida qanaqasida oson kechadimi yoki biror narsani o'ylab yig'lay berasizmi? Filmda balki shu psixologligim yordam berar. Filmda men masalan 10 kun syomka jarayoni boshlandimi, ssenariyni o'qib chiqqanimdan keyin masalan kim deyman? Parizoda rolni ijro etayotgan bo'lsam, Parizoda bo'lishga harakat qilaman, Parizodani hayotiga kiraman. Parizodani hayotimni tasavvur qilaman, ichimdan o'tkazaman. Menda shunaqa bo'lganda nima qilardim? Men hozir Parizodaman, mana shunaqa bo'lyapti hayotim, nima qilardim? Xuddi shu hayotimni tasavvur qilaman. Agar turmush o'rtog'imni kimdir qaysidir aktyor o'ynayotgan bo'lsa, uni turmush o'rtog'im deb tasavvur qila olmasligi mumkin. Uni o'rnida o'zimni turmush o'rtog'imni qo'yaman. Ko'zimni oldiga o'zimni turmush o'rtog'imni keltiraman. Shunda menda ichki hissiyotli hammasi tabiiy holga keladi. Tabiiy holga kelib chiqadi. Shuning uchun mana suhbatda oldimizga boya aytdim, o'sha yig'lash sahnalari, sahnalaringiz juda go'zal, ayniqsa kliplaringiz. Go'zal deganimki, bu o'sha tabiiyligi sezilib turadi-da. Kliplarda ham o'sha juda ham ta'sirli chiqarib bera olasiz. Ravshan Tadajonov benihoyat go'zalsiz. Rahmat. Asif Saadat, Afg'onistondan men amma Turkiyada yashayman dedilar. Rahmat Asif sizga ham. Avaz Dehqonboyev, Jasur bu kim degan mana shunday bir ajoyib savollar ham keldi. Demak Avazjon bular hali taniysiz. Mayli, bu savol keyin o'zga javob topasiz savolingizga. Alish Navoiy mana Koreyadan bog'landi, Dilshod Muhammadjonov bog'landi.
demak agent Akbarova Sadiya Neobichniy ye ism deb belgi jo'natdilar. Ozoda Muratova, kitob o'qishga vaqtingiz bo'ladimi? To'g'ri aytadigan bo'lsam, kitob o'qishga unchalik vaqt topolmayman oxirgi paytda. Onam juda kitob sevar bo'lganlar. O'zlar aytib o'tadilar. Balki hozirda deyman, har xil mana telefon, internet tarmoqlari chiqib ketgani uchun ham shu kitob bor. Lekin kitobni o'rnatish nima bosolmaydi, oyim doim aytadilar. U paytda oyimgilarni kitob o'qima, ko'zingga zarar bo'ladi desa, svetni o'chirib ketsalar, chiroqlarni o'chirib ketsalar buvijonim, oy nurida kitob o'qib chiqar ekanlar. Kitob devoqiyligi berilib ketib, qish kunlari o'sha kitobni qahramoniga o'xshayman, men ham jasur ayol bo'laman deb qish kunlari qorlarda yurib chiqqanlargacha bo'lgan ekanda, shamollab ki 40 kunlab ismalab yotgan ekanlar onam. Juda kitob sevar bo'lganlar. Lekin bilmayman, men vaqtim kamligi uchunmi? Kitob uncha ko'p o'qimayman, lekin bu yomon. Menimcha yo otangiz yo otangiz yo oyingizlar haqida kitob yozildi. Dadajonim o'zi mana 4-chi kitoblar chiqyapti. Dadajonim kitoblarni o'qib turaman, lekin albatta. Otangiz kitob yozgan. O'sha kitob o'qiganmiz deb so'ramoqchi edim. Kitoblarni o'qiganman. 4-chi kitoblarni yozibdi, xudo xolis 4-chi kitoblari chiqadi. Asif Saadat, Afg'oniston haqida bilasizmi degan savol berdi. Bilaman, lekin unaqa ko'p ma'lumotga ega emasman. Tushunarli. Ozoda Muratova, ismi chiroyli ekan qizingiz, umrozon bo'lsa rohatini ko'rib yuring. Avaz Dehqonboyev Jasur aka, ham suhbatingiz kimligini bilmadim dedi. Boyiga ham savol. Mayli, bilib olasizlar azizlar. Abdulloh Rahimov, realni ko'rinish, labiz chiroyli turaversin dedi Ravshan Dadajonov. Tushunarli. Toni Montana bog'landi. Botirbek Rahmatullayev, sunniylikdan qoching deb yo maslahat berdi, yo nimadir. Tanqid. Bunga javob berib o'tib ketdim. Oybek Nizomov, onangiz nimaga kam ko'rinadilar? Onajonim, nima desam bo'ladi? Mana endi sekin-sekin chiqyaptilar. Onajonim ba'zida bo'ladi-yu aktyorlarda. Asl muxlislarimni qalbida meni yoshligimdagi go'zal husnim qolsin ko'proq esida. Deydilar. Qarigan holatim bilan eslashmasin degan nimalar ko'proq. Nima desam, shunaqa fikr bor, xulosalar. Shuning uchun kamroq chiqqanlar. Ozoda Murodova, xafa bo'lmang, meni ham labim katta, ishirganmisan deyishadi, lekin men ishirmayman. Tushunadiringiz, Nizom Rahimjonov Hindistondan bog'landi, Abdulla Rakimov, rahmat, lekin bu savolimdan xafa bo'lasiz deb o'ylamagandim. O'ylamagandim. Abdulla Rakimov, Navruzbek Zaynadinov, juda ham chiroylisiz deb gullar sizga, sun'iy guldastalar bo'ldim. Avaz Dehqonboyev, Alloh bergan go'zallikdan ko'ra kuchliroq chiroy bormi? Dada G'iyos Nazirov, hamisha shunday go'zal bo'lib yuring. Muhammad Atqamovich bog'landi Sergelidan. Agent Akbarova, chiroylisiz Muqaddas opa, ko'zlaringiz chiroyli ekan. Samimiy, ichki dunyosi chiroyli insonlarsiz. Hurmatim oshdi inson ekansiz. Abdurahmon Fazila, baxt va omad sizni aslo tark etmasin. Mana ko'rdingizmi, shuncha tilaklar, bayram oldi, mazza. Demak, Javlon Hasanov, paxta qo'ymang Jasur aka deb yozdi, lekin men eslolmayapman, qaysi paxta haqida gapiryapsiz, Javlonjon. Bo'lmasa kelib, mana bitta intervyu qilingsiz. Xursand bo'lamiz. Gulnoz Qodirova, ota-onangiz bilan birga kinoda rol o'ynash noqulay emasmi? Yo'q. Aksincha. Ota-onam bilan rol o'ynash menga juda ham osonlik tug'dirdi. Aytyapman-ku, xuddi hayotda hammasi bo'layotgandek tasavvur qildim. Hattoki o'sha filmdagi qahramonimni hayotiga kirib qolishimga ozgina qoldi. Filmdagi qahramonim xotirasini yo'qotardi. Asta-sekinli bilan. O'zimda ham shunaqa alomatlar boshlanib qoldi. Zo'rg'a o'zimga qaytarib oldim. Ko'p narsani yodimdan chiqarib qo'yardim. Nimadirlarimni tashlab ketardim. Hech qachon bunaqa narsa bo'lmaganmandi. Shu filmdan keyin shu holatga kirib qoldim. Yo, o'zingga qayt muqaddas. Sen farzandingga kerakso, o'zingga qaytdim. O'zimga o'zimni qaytarib oldim, Xudoga shukr. Yaxshi bo'ldi. Siz uchun ideal aktrisa bu Dilnoza Kubayeva bo'lishi mumkin yoki Shahzoda Muhammedova bo'lasiz? Men uchun ideal aktrisa bu onam. Yaxshi javob. Oybek Nizamov, ota-onangizning siz yaxshi ko'rgan rollari. Ota-onamni men yaxshi ko'rgan rollari, onamni men yaxshi ko'rgan rollari o'tgan kunlardagi Zaynab obrazi. Dadamni yaxshi ko'rgan, men yaxshi ko'rgan rollari
Bahor qaytmaydi filmidagi Almurdan Turayev obrazi va u obrazni yaxshi ko'raman. Bir tomondan ham ko'raman. Yoshligimda u filmni ko'rganimda menga psixologik ta'sir bo'lar. Zarba yig'lardim, zarba bo'lardi. Ko'p yig'lardim o'tirib olib. Nega odam bunaqa qildilar? Nega oyimga bunaqa qildilar derdim. Keyin ana avariya sahnasida adam nima xalok bo'ladigan joyda ham yana yig'lardim. Juda qattiq ta'sir bo'lardi bu narsa. Shuning uchun yoshligimda yoqtirmasdim. Keyinchalik rolni yoqtirganman. Shu. Sizga qaysi biri oson? Klipda suratga tushmi, kinodami? Kinoda ham, klipda ham. Unaqa farq sezmayman. Lekin klipda xuddi bitta kinoni qisqa vaqt ichida ijro etib berish kerak. Qisqa vaqt ichida. Bitta filmni ko'rgandek bo'lish kerak inson. Tushunaman. Ma'no mazmunli chiqish kerak, shunga harakat qilish kerak. Tez-tezda olinadi-yu. Qaysi ishlaringizga achinasiz? Bir ikkita filmlarda tushganimga achinaman. U nomini aytib o'ta olmayman, chunki rejissyorlarimiz xafa qilib qo'yishi xohlamayman. Ham gonorarni olgansiz. Gonorarni olganman, shuning uchun ko'ngilni ortib qo'yishi xohlamayman. O'sha paytda onam birinchi o'rinda o'qib chiqardi ssenariyni. Yoqmasa o'ynama bu film yaxshi chiqmaydi degan. Demak, onangiz maslahatchimi hal qiluvchi? Albatta, albatta. O'sha paytlarda o'qib chiqqan yoqmadi qizim. Shu rolni o'ynamagan deganlarga, ona yaxshi chiqadi, o'ynay qo'yqoqli deb ularni gapiga quloq solmay o'ynagan filmlarim haqiqatan yaxshi chiqmagan. Onangizga quloq solmagan rollaringiz yaxshi chiqmagan. Tushunarli. Elyor Ibragimov, Salom New York'tan. Hozir san'atdan so'kinmay ketdingizmi degan savol. Ha, san'atdaman. Agent Yakvar Muqaddas opa, sevgi bu nima siz uchun? Sevgi bu Alloh tomonidan berilgan bu mo'jizaviy katta tuyg'u. Har kimni ham qalbiga Alloh sovurmaydi. Ulug' bir Alloh tomonidan berilgan ne'mat. Mo'jizaviy ne'mat. Tushunarli. Agar Alloh ikki tomonlama shunaqa ne'matni insonlarga bir-biriga bersa, bundan katta baxt bo'lmasa kerak. Tushunarli. Roza Raziya, ijodingizga omad, Alloh yor bo'lsin, vaqtingizni bersin, u dunyoda ham bu dunyoda ham ikki dunyo saodatini ko'ring doim. Ravshan Dadajonov, turmushga chiqish niyatingiz bormi? Turmush o'rtog'im bor. Hali unaqa niyati yo'q, bo'lmaydi ham. Turmush o'rtog'im bor. Maqsudbek Saidov, do'konda serialning davomi qachon chiqadi? Shunaqa serial bormi? Do'konda serial, sitcom serial biza mening yurtim kanali uchun qisqametrajli serialda tushgandik. 10 seriyadan iborat edi. Endi xudo xohlasa Navro'z bayramiga yana ishlash niyatligi bor. Qutfiddin Nabiy, Bebahogina ham qachon chiqadi? Bebahogina ham mana shu yanvar oyining oxirlariga chiqish rejalashtirilmoqda, xudo xohlasa. Tushunarli. Kim bu degan savollar. Avaz Dehqonbar, Javlon Hasanov, men sizni gapingizga qo'shilaman, chunki san'atdan xabari yo'q insonlar o'zini san'atkorman deb yurishi noto'g'ri va ushbu insonlardan bo'lmagan intervyularni olish ham noto'g'ri. Unda nima gap bor sizga? Avaz Dehqonboyev mana shu intervyuga qo'shilib, shunaqa kichim keraksiz fikrlarni bildirish shaxsan men uchun qiziqmas mana shu fikrlaringiz. Intervyu berayotgan demak aktrisa o'ziga yarasha demak muxlislari borki, mana hamma faol ishtirok etib o'zini qiziqtirgan savoli bilan murojaat qilyapti. Shaxsan men ham o'zim qiziqtirgan savollarim bor bu aktrisaga. Agar sizga qiziq bo'lmasa, sizga nima gap bor avaz? Siz agar vijdonan aytoldingchi, shu aktrisani tanimayman deb. Shu intervyu bo'lmagan intervyu deb aytoldingchi hozir vijdonan avaz. Keyingi demak Oybek Nizom, turmush o'rtog'ingiz qaysi kasb egasin? Bu shaxsiy masala. Tushunarli. Kamolbek Fazliddinov, mana eshitdik 2017 yil prezidentimiz farmoni bilan otalar so'zi aqlni ko'zi ko'rsatuvi qayta tiklanadi deb eshitdik. Shu ko'rsatuvda ota-onangiz yana ijod qiladilarmi? Uni bilmadim-ku, lekin dadajonim bir paytlar rivoyat degan ko'rsatuv olib borganlar. O'sha rivoyat degan ko'rsatuvni tiklash niyatida yuribdilar. Xudo xohlasa ko'pligi ibrat bo'ladigan, ajoyib rivoyatlardan iborat bo'lgan ko'rsatuv bo'ladi. Tushunarli. Sardorbek Abdulahatov, baxtiga ota-ona sog' bo'lsin. Inshaalloh, rahmat katta. Farruh Usmonov, assalomu alaykum, charchamayapsizlarmi dedi, rahmat. Erkinjon, salom Muqaddas opa, salom Moskvadan. Jasur aka, sizga ham alohida salom, hammasi uchun rahmat sizga dedi, rahmat. Demak, Nizom Rahimjonov,
Salomlaru India Bangalordan namaste. Sağ bo'ling, rahmat. Men yaqinda Otabek Mutalxo'jayev bilan Virvazaradagi bir qo'shiq remixini aytib chiqqaningizga ko'zim tushdi. U qo'shiqda siz kuylaganmisiz? Yo'q. U qo'shiqni. Siz demak aktrisalik qilib berganmisiz? Men aktrisalik qilib berganman. Men qo'shiqchilik qilishga hech ham da'voyim yo'q lekin. Hech ham da'voyim yo'q qo'shiqchi bo'lishni. Hech sinab ko'rish o'ylab ko'rmaganmisiz qo'shiqda o'zi? Yo'q, bilmayman. Hech o'ylab ham ko'rmaganman. Lekin mana Otabek Mutalxo'jayevni ikkinchi onalari desam ham bo'ladi. Prodyuserlar ikkinchi onalari. Meni ham ikkinchi onam deb qo'ygan Gulzor Nodirova takliflariga binoan men rozi bo'ldim. Birga chiqib berdik. Tushunarli. Bahor qaytmaydi kinosini sevib tomosha qilamiz deb sabrdik. Abdullah xonim. Rahmat katta. Bahor qaytmaydini davomini ishlash katta rejaga aylangan. Xudo xolasa. Dadamda ssenariylar ham tayyor. İkinci kısmı devamı devam etdi. Almordan Turayev trik bo'ladi. Uni o'g'lining qismati haqida devam etdi film. O'g'lini rolini nasib qilsa Shohjahon Jo'rayev ijro etadilar. Sheral Jo'rayev o'g'li. Albatta. Ya qizi Qutfiddin Nabiyev Qubayevga qanaqa munosabat? Juda ham yaxshi ko'raman, ijodlarini hurmat qilaman. Ulardagi nima desam, iste'dodli san'atkor bo'lishga harakat qilaman. Jon Rizayev, Muqaddas Xon, biz sizga omad va baxt tilab qolamiz. Albatta, sizdan buyuk va taniqli, demak, aziz inson san'atkori bo'lib yuring. Aytganingizga rahmat katta. Mavsuma Islomova, Izroildan salom. Muqaddas xon, oilangiz haqida ham gapiring. Oilam shu. Qizalog'im. Ota-onam asosiysi. Birgina farzandim bor hozircha. Kelajakda yana ko'p farzandlar ko'rish niyatim bor. Nasib qilsa inshaalloh. Xayrulla safari, salom muqaddas, ishlaringiz yaxshimi? Qaysi rolni sevib o'ynagansiz? Istanbuldan salom. Sevib o'ynagan rolim. Aytsam bo'ladi. Shu filmdan oxirgi rolim Bebuxogina. Yaqinda yanvar oyining oxirlarida chiqadi filmimiz. Sherzod Qosimovdan yaxshi savol. Menga ko'proq, nega ko'proq salbiy obrazlarda rol ijro etasiz? Bu tabiatingizga xosmi yoki shunchaki to'g'ri kelib qoladimi? Bu gapingiz noto'g'riroq bo'ldi. Siz menimcha faqatgina salbiy rollarimni ko'rsangiz kerak, ijobiy rollarim ham juda ham ko'p. Ayniqsa hozirda salbiy rollarni deyarli ijro etmayapman. Salbiy rollarim sanoqli, ijobiy rollarim ko'proq. Ko'proq. Albatta. Tushunaman. Savollar juda ham ko'p. Men hozir qaysi birini o'qishni bilmasdan hayronman. Juda ko'p, men hozir topa olmayapman kelgan joyimizdan. Yig'lamang dedi kimda. Salomatlik. Menimcha endi kech qolib boryapti videomiz, lekin ulguramiz hali hammani savolni berishga. Kamolbek Fazliddinov Alloh sizga bandasiga sinov beradi va bu sinov yo'lini sabrli bandalar bosib o'tadi. Allohdan sabr tilab qolamiz sizga albatta. Eng go'zal baxtingiz oldinda. Dada, hozir Dilnoza Jo'rayeva, mana ota achindi. Jazur aka muqaddasni yig'latadigan savollar bermang iltimos, lekin men hali yig'latadigan savol bermadim Dilnoza xon. Jamshid Toychiyev Nyu-Yorkdan Amerika Qo'shma Shtatlaridan bog'landilar. Shahla Shamsiddinov, salom, qizchangiz biram shirin, onangizga o'xshaydi. Ilohim aqlli odamga qiz bo'lib katta bo'lsam. Mahfuza Rahmonqulova, baxtingizni albatta topasiz, men bunga ishonaman. Aziz Akbarovich, xafa bo'lmang, hali hayot oldinda. Men yig'laganlaringiz endi e'tiborda. Tabassum qilaylik, deyapti. Oybek Nizomov, hamma erkaklar ham siz aytganchalik emas deb mana fikr bildirishdi. Siz baxtli bo'lasiz inshaalloh dedi Qutfiddin Nabiyev. Onasi baxtiga sog' bo'lsin deyapti Sardorbek Abdullaxatov. Malik Abduvaliyeva, Muqaddasxon, hech kim arzimaydi ko'z yoshga, Allohni seving dedi. Abdulloh Rahim, yig'isig'i bo'lib ketdi bu yog'i. Ozoda Murodova, hayot hali oldinda, hali hammasi yaxshi bo'ladi. Siz juda ham chiroyli, aqlli tarbiya ko'rgan insonligingiz ko'rinib bilinib turibdi. Men sizga chin qalbimdan baxt, omad, Allohdan so'rab qolaman. Mana ko'rdingizmi qanaqa sizga sodiq bo'lgan muxlislaringiz bor ekan. Kattakon rahmat, boringizga shukr. Endi yana sabrlarga tazmar ko'rdingiz, bayramlar xafa bo'lyapti. Nimaga bizga yozgan fikrlarni o'qib bermaysiz deb. Hozir men savol boshlasam to'xtatib qola olmaydi hech kim. Ispaniyadan Muattarxondan qaynoq salom deb Abduqodir Sodiqov jo'natdi.
Demek Qutfiddin aka Dilnoza Kubayev bilan suratga tushing. Nasib qilsa. Juda ham qattiq yosh ko'raman. Ularni opamdek ko'raman. Nasib qilib qolar balki. Jamshid Toychev okean ortidan ota-onangizga o'xshagan darajaga yetishib yuring. Inshaalloh. Fazliddin Zayniddin Seuldan salom. Ana Koreya poytaxtidan tomosha qilishadi. Muqaddas opa Instagramdagi muxlislaringizga doim javob yozib turasizmi? To'g'risini aytsam, doim yoza olmayman. Hozirgi paytda ayniqsa ishlarim juda ham ko'p bo'lgani uchun kamdan-kam holatda javob yozaman. Aytayapman-ku, bo'sh vaqtim bo'lishi bilan bolamga, qizchamga vaqt ajrataman. Lekin shunda ham muxlislarim hali ko'rib turishsin deb ular xursand bo'lsin deb rasmlab qo'yib turaman, lekin kam javob yozaman vaqtim yo'qligi sababli. Lekin bo'sh vaqtim bo'lishi bilan yozishga harakat qilaman. Shunday, hikmatilla. Salom Muqaddas opa, men Seuldan. Savolim, to'ylarga hovli qishloqlarga chaqirsa kelasizmi? Nasib qilsa, bo'sh bo'lsam albatta boraman. Oybinizam shunday go'zal ayolni bunday g'amgin holga qo'ymang dedi mana. Ko'rdingizmi, ko'z yoshlaringiz qancha odamlarni to'lqinlantirib yubordi. Murod Mirahmedov 2017 yil eng chiroyli prime efir klass Jasur Brad dedi. Rahmat Murodjon. Alish Navoiy, assalomu alaykum Jasur aka va go'zal aktrisa Muqaddasxon. Demak, Ravshan Dadajonov, Jasur aka shunday chiroyli ko'zlarga yosh olishga majbur qildingiz. Shu joyga aytib qo'yman, majbur qilmaganim. Yo'q, Jasur aka majbur qilmadilar. Ozgina to'lqinlanib ketdim. Jasur aka majbur qilmadilar. Lola Abdullayeva, salom Floridadan, Amerika Qo'shma Shtatlaridan. Yana Olimjon Ro'zmatov, sizdan intervyu olayotgan insonni qaysi sifatlarini yoqtirasiz? Intrigant Ro'zmatov. Men aytishim kerak. Unutsam bo'ladi. Juda ham aqlli inson. Samimiy insonlar, hurmat qilaman. Ko'p bilimga ega bo'lgan inson. Rahmat sizga fikrlar uchun. Farruh Hakim, Rayhonga hasad qilar ekansiz, shu uchun labingizni botiks qildirgansiz. Ammo eshitdim, Yigitalini sevgan ekansiz, hatto ki pinxonda uchrashib yurgan ekansiz. Ana. Voy, astag'firloh. Voy, hozir joyiga. Odamlar orasida ham gap yuradi. Voy. Rayhonni juda ham hurmat qilaman. Agar Instagram tarmog'ida menda bo'lsangiz, sahifamni kuzatib borsangiz, Rayhon bilan birga tushgan suratlarimiz ham bor. Juda ham hurmat qilaman. Yigitalini ham aktyor sifatida hurmat qilaman. Hattoki bizni partnyor sifatida, bitta juftlik sifatida bironta filmda, bironta klipda birga chiqmaganmiz. Demak, fikringlar yolg'on, mana ish ishlaydi. Mana yolg'on. Sal bo'lsa ham yaqinlikka to'g'ri kelmaydigan yolg'on bu. Umuman. Bekzodbek Hakim, Sidney'dan salom, mana Avstraliyaga o'tdi endi. Demak, Gulyargan, Turkiyadan, salom Floridadan Lola, salom Naziyat Qazlik. Ravshan Dadajonov, suhbat oxirigacha chiroyli ko'zlar qaytadi deb umid qilamiz. Mana ko'z yoshlaringiz qancha odamlarga ta'sir qildi. Demak, Maqsudbek Saidov, Muqaddas Sadullayeva o'zini xonanda sifatida qanchalik tasavvur qila oladi? Xonanda sifat? Yo'q, xonanda sifatida tasavvur qila olmayman. Aytyapman-ku, hatto davolmam yo'q xonandachilik. Tushunarli. O'z qaysi qo'shiqlarni sevib tinglaysiz va xirgoy qilib yurishingiz mumkin? Umidsam bo'ladi. Bironta biror xonandani aytib o'tolmayman. Kimni qo'shig'i yoqsa, ko'nglimga yaqin bo'lsa, xirgoy qilib uyda. Masalan, qaysi? Hamma oldimas, lekin uyalaman, juda yoyachayman. Nima desam bo'ladi? Mana Ziyodani klipiga yaqinda tushdim, jim-jim klipiga. O'zimga ichki holatimga yaqin bo'lgan, juda ham mana qalbim to'lqinlantirgan qo'shiq, ta'sirli qo'shiq bo'lgani uchun mashinamda yurganimda ertayu kech xirgoya qilib bir o'zim bo'lsam aytib baland qilib yurardim. Juda ham xohlagandim. Ziyoda taklif qilib qolsalar juda ham xursand bo'ldim, kutmagandim bundan. Juda ham xursand bo'ldim. Shunga o'xshagan qo'shiqlar ko'p. Shahzodani qo'shiqlarini Zilola Musayevani qo'shiqlarini juda ham yaxshi ko'raman. Rayhonni ham qo'shiqlarini juda ham yaxshi ko'raman. Nilufar Usmonova, Manzura, hammani. Ko'pchilik ekan ular. Ular ko'pchilik. Hammani. Qutfiddin Nabiyev, Sagdiyevni kinosiga tushing. Nasib qilsa xudo xolasa. Taklif bo'lsa albatta tushing. Marhabo Jumaboyeva, ushalmagan orzularingiz bormi? Oldindan rahmat. Ushalmagan orzuyim. Nima desam bo'ladi? Hammada orzu bo'ladi. Orzusiz hayot tugab qoladi. Orzular ko'p. Ushalsin deb niyat qilaman. Shuna, Oybek Nizomov, qanday obrazda o'ynamagan bo'lardingiz?
juda ham yengil tabiat ayol obrazida juda ham. Masalan, nima desam bo'ladi? Men Sadoqat filmiga chaqirishganda nima desam bo'ladi? Kastingga chaqirishdi u paytda. Kastingga bordim, film hatto qanaqaligini bilmagandim men. Rejissyorimiz İlhom aka Muhammad Ibrohimov voqealar tushuntirib berdilar va bosh rolda salbiy obrazligini aytib o'tdilar. Va meni kastingga qatnashishimni so'radilar. Ko'pgina aktrisalar kastingda nima topshirib ketgan ekan. Sinovdan o'tib ketishgan ekan, sizlarni topshirib keting dedilar. Chimni o'yladim. Mana dedim, xarakterim nima desam bo'ladi. Juda ham bo'sh. O'xshata olmasam kerak dedim-ku, lekin xuddi ularga aytsam, o'zimni katta ketib chiqib ketsam uyat bo'ladi deb o'yladim-da. Mayli, topshirib ketaveray. Baribir o'tmasman. O'tmasam kerak deb o'ylab sinov topshirgandim. Shuncha aktrisalar ichidan meni tasdiqlashibdi. Men hayron qoldim. Bir haftadan keyin telefon qilsam, siz tasdiqlamaysiz. Voy, men o'yna olmayman ku salbiy obrazda. Voy, endi qanaqa o'ynayman degan narsa ichimdan o'tdi. Va syomka jarayoniga tushdi. Ssenariyni birinchi onajon o'qib chiqdilar. O'qib chiqdilar. Salbiy obraz bo'lsa ham, u yerda rejissyorni va nima desam bo'ladi, yozuvchini juda ham ustaligi, juda ham mahoratligi uchun hatto ortiqcha qo'limni ushlagan sahnani o'zi yo'q. Lekin yomon, salbiy obraz. O'tda yengil sahnani o'zi yo'q, lekin salbiy obraz. Yengil sahna bo'lmagani uchun ham rozi bo'ldim. Shu rolda ijro etdim. Va ijro etgandan keyin ko'plar ishonib ham ketdi. Qo'shnaqa yomon qiz bo'lsangiz kerak-da, unaqa unaqa degan gap so'zlar bo'ldi. Uyga borib yig'ilgan paytim ham bo'ldi. Voy, shunaqa deyishyapti odamlar desam, onajonim aytdilar. Qizim xursand bo'lgan, sen unchalik mahorat bilan ijro etibsan-ki, odamlar ishonyapti. Sen bundan xursand bo'lishing kerak, bu seni yutug'ing deb. Meni yupatdilarmi yoki haqiqatni aytdilarmi bilmayman. Lekin yengil salbiy obrazlarga qarshiman. Tushunarli. Zila Zila, assalomu alaykum, muqaddas ijodingiz bilan Sadiya xonim baxtiga sog'omon bo'ling. Agent Akbarova, chet el xonandalaridan kimlarni eshitasiz? Chet el xonandalaridan nima desam bo'ladi? Qo'shiq yoqsa eshitaman. Rihanna ko'proq yoqadi. Ko'proq Rihanna yoqadi. Tushunarli. Donoxon, baxtingiz butun bo'lsin singlim. Eng ezgu xayrli niyatlaringiz amalga oshsin. Samimiylikni yo'qotmang, omadingizni bersin. Ulug'bek Orifjonov, nimaga siz yig'laysiz? Sizga ko'z yosh yarashmas ekan, hali baxtli bo'lasiz. Dunyoda eng chiroyli baxtsizlikka bo'ladi. Unaqa ko'z yosh qilmang, sizni yaxshi ko'raman, muxlis sifatida. Qizingiz uchun ham yig'laman. Sog' bo'ling, rahmat. Farruh Hakim, Jasur Hamroy bizning savolni o'qimadingiz deyapti. Men hammani o'qib berishga harakat qilyapman, azizlar. Demak, Sherbek Umarov bog'landi, Sherzod Qosimov, Farruh iltimosdan bir qilaylik. Oybek Nizomov, Toychoq video filmini qanday eslaysiz? Toychoq video filmini yaxshi eslayman. Unda pochcham Fathulla Masudov Toychoq obrazini ijro etganlar. Pochcham. Fathulla Masudov. Fathulla Masudov pochcham-ku? O'zimni opamni. Turmush o'rtoqlari. Men endi bilishim. Endi bilishingizmi? Shuni ko'p narsadan bexabar. Opamni turmush o'rtoqlari bilan Fathulla Masudov ijro etganlar. Shu u paytda men kichkina qizaloq bo'lganman. 5 yashar yoki 6 yashar. Uncha eslolmaysiz. Uncha eslolmayman, lekin nima desam bo'ladi? Toychoq video filmini film boshlanishidagi boshidagi nima desa bo'ladi? Reklamasidami, nima desa bo'ladi? O'shanisida men ham chiqqanman. Yugurib o'tib ketganman. Siz Navruzbek Zayniddinov, o'z yoqtirgan shularni kuylab bersangiz, muxlislarga iltimos, qo'shiq aytish san'atingiz ham bor bo'lsa kerak, ovozlaringiz quloqqa yoqadi. To'g'risini aytsam, qo'shiqlikka aytyapman-ku, davoyim yo'q, uyalaman qo'shiq aytishdan. Juda uyatchiman. Xafa bo'lmay, aytmay, uyalaman-da. Tushunarli. Odamjon Rizmatov, yuzingizga yasamaxon qo'yishga nima sabab bo'lgan? Yuzimga yasamaxon qo'ymaganman. Yuzimda mayda xollar o'z juda ham ko'p. Agar nima desam bo'ladi, labning ustidagi xollar nazar tutayotgan bo'lsangiz, bu ham oldindan bor. Ko'z odamlar nimalarga qiziqmaydi ya deydi-yu. Yuzimda xollarni sanab aytib beraymi-ki? Tushunarli. Bir
birorta savolim o'qimadi, jasuraka deb Kamolbek. Kamolbek sabr qilsa chiqib qoladi azizlar. Hamma savollarni birma-bir o'qib kelyapman. Tanqidini ham, yaxshi fikrlarini ham, duolarini ham, nimaiki yozayotgan bo'lsanglar hammasini o'qib kelyapman. Eng muhimi menda senzura yo'q. Ozoda Murodova, kino probadan o'tolmagan paytlaringiz bo'lganmi? Bo'lgan. Chunki ota-onam san'atkor bo'lishimga qarshi bo'lishgan. Va san'atga sekin-sekin qadam bosganimda biz yordam bermaymiz. O'zing harakat qilib aktrisa bo'larsan bo'lgan. Biz yordam bermaymiz deshgan. Sinov yurardim. O'tolmasam xafa bo'lardim. Ba'zida achchiq haqiqatlar ham bor. O'tgan paytimda homiylarni, tanishlari bir kun qolganda o'tib ketib qolardim men rolimga. Alam qilib yig'lagan paytlarim ham bo'lgan. Lekin xudoga shukr hammasi ortda qoldi. Yashang. G'iyos Nazirov Jasur aka muqaddas. Muqaddasning qizini juda yaxshi ko'raman. Ayniqsa, "Sani menga kim bergan?" desa, Alloh degani juda yoqadi. O'shunaqa video bor. Video Telegramda, Instagram orqali qo'ygansiz. Jasur Bilaydar Chicago'dan olganlar. Meni Instagramda qo'shin opa deb Qutfiddin Nabiyev yozdi. Tushunarli. Jasur aka charchamasin, yo charchamadik. O'zbekiston xizmat ko'rsatgan Izzatilla Ibrohim bog'landi biz bilan. Nima go'zallik tark etmasin, hech qachon ijodingizga o'lmadi deb Xayrulla Safarov yozdi. Jon Ro'ziyev Muqaddasxon maktabda necha baxtga o'qigansiz? Javob uchun oldindan rahmat. Maktabda 19 sinfni ham, 11 sinfni ham Alloh xohlagan tamomlaganman. Ikkalasini ham qizil, nima desa bo'ladi, attestat deb bitirganman. Shahodatnomaga. Maqsudbek Saidov Jasur aka Muqaddas opa Qrim tibbiyot akademiyasi talabalaridan salom. Rahmat, salomat bo'ling, sog' bo'ling. Alish Navoiy, 2017 yılda kutayotgan mo'jizangiz bormi? 2017 yılda kutayotgan mo'jizam. Bu haqida bilmadim, bunaqa mo'jizani o'ylab ko'rmagan ekanman hech ham. Baxtimga ota-onam, qizim sog' bo'lsa bo'ldi. Balkim turmushga chiqishingiz mumkin. Yo'q, turmush o'rtog'im bilan Xudo xolisa hammasi yaxshi bo'lib ketishiga umid qilaman. Tushunarli. Ozoda Muratova, reklamalarda ham chiqib turasizmi debdi. Shu joyga men qo'shimcha qilmoqchi edim, bir yaqinda reklama ko'rib qoldim kuni kecha. Bildingiz qaysi degan. Qayerga borman shu haqida gapirishyapti. Zuhra Soliyeva ovozlari ayniqsa juda nima deydi? Ajoyib reklama ekan. Bu g'oya kimdan chiqdi? Shu taklifni bildirgan insonlardan. Buni hali 8 martga ishlangan variantlari ham bor. 8 martda alohida tomosha qilasizlar. Unisi undan ham qiziq. Undan ham qiziq, men kutaman. Kayfiyatim ko'tarildi. Juda pozitiv reklama. Malika Abduvaliyeva juda ajoyib savol yo'lladi. O'tgan kunlar qayta ishlansa, kumushni o'ynay olarmidingiz? Bu savolni menga juda ham ko'p savol berishadi. Lekin men uchun bu nima desam bo'ladi, charchamasdan javob beradigan savol. Yana qayta ishlangan bo'lgan taqdirda hech ikkilanmasdan Zaynab obrazini ijro etgan bo'lardim. Chunki Zaynabni qizi bo'lganingiz uchun. Bu tomondan aytsam bo'ladi. Ikkinchi tomondan o'zim ham o'tgan kunlar romanni o'qib chiqqanimda baribir ko'proq Zaynabga achinganman. Zaynab qancha qay darajada tushunasiz? Chunki nima desam bo'ladi? Kumush sevgisiga yetish. Barcha-barchangizni kirib kelgan yangi yil bilan chin dilimdan muborakbod etaman. Yangi yil barchangizga baxt, omad, quvvat, shodlik olib kelsin. Jasur Hamroyev bilan bo'lgan suhbatimizni Facebook orqali tomosha qiling.